Qani, xush kelibsizlar endi. Bitta ko'rishib qo'yaylik, mana. Faqat Keldi. Manchester City'ni profilda qo'yadi. Buldozer poyezd keldi. Ketdik endi. Yaxshi yerdimi, hammasi zo'rmi? Ketdik endi. Xudo xolasa zo'r syurpriz bor. To'g'rimi shunaqa? Videoni oxiriga ko'ring, yomoni bo'ladi. Tarixda bo'lmagan bunaqasi. 100 mingta layk qilib turinglar. Bunaqasi. Ataylabga hech kimga xabar bermaganmiz. Yashirincha texnik olib chiqib ketilyapti. Ажиотаж реальный katta, Ibrohim. Hozir bitta joyga boramiz, lekin yomon narsa bo'ladi. Lekin Abduqodir borib shunaqa jinni bo'lib qoladi hozir. Shokka tushadi Abduqodir bor. 20 yoshli bola, 20 yoshli bola. Va eng qizig'ini aytaymi? 25-da Eronda o'yin bo'ladi. Eronga Manchester City bir o'zi uchun спец samolyot jo'natyapti. Bir o'zi Eronni olib ketish uchun. Rahmon aka, nima syurpriz o'zi? Ukam, shunaqa syurpriz, san ham jinni bo'lib qolasan. Eng qizig'i bu bir paytlar sani ham orzuying bo'lgan. Ungacha muxlislar layk bong'ilab tursin, layk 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 qilib tursin. Inshaalloh hammaga shunaqa farzandlar nasib qilsin. Abduqodir Husanov murabbiyisini oldiga kelyapti mana. Sanga hadya futbolning dadasidan. За все, что ты делаешь в футболе. Иншаллах, чтобы было таких ребят в Узбекистане побольше и процветали страну. Давайте, поздравляю. Tabriklaymiz. Qarshi chopqillami? Gap yo'q. Ya o'zingiz ochib bering, o'zingiz ochib beringmi? Yo, siz o'zingiz ochib bering keyin. Mana, bismillah. Qani, ko'rsatamiz mashinani. Ya subhanalloh. Va. Bu qanaqa paketi bu, Ibrohim? Okey, bu eng full night paketi. Wow. Gelenwagen Night paketini hadya qildilar. Qali aka, это гордость, да, такой? Радость. Заслужил. Abduqodir, his tuyg'ularingni gapirib yubor nimadir deb. Rahmat deyman sizlarga. Mayli. Qiynamaymiz vaqtda. Ko'zlarini qaranglar, крупный bilan. Ha, gapirsenchi. Полный тонировка, бронировка, Polik, molik, antiradar hammasi. Narsasini biza qilib beramiz. Kelishdingmi? Ko'rmanasiga aka. Ko'rmanasiga avtotuning bilan Ibrohim bilan kelishdikmi? Xudo xohlasa. Bo'ldi. Ana 5, ana 5. Bo'ptimi? Ana adalari bilib qo'yinglar. Abduqodirni Abduqodir qilgan inson mana bo'ladi. O'zbek futbolining legendasi Hikmat aka. Poyezd aslida bu bo'lgan boshida. Ha, обрат bo'lgan. Gap yo'q, ana Abduqodir sekin chiqib ketyapti. Voy dod, voy dod. Oo, Abduqodir aka yomon. Har bir ota onaga nasib qilsin. Shunaqa. Shunaqa futbolchilar ko'payaversin. Inshaalloh. Xudo xohlasa meni ham o'g'lim futbolchi, inshaalloh. U ham shunaqalar nasib qilsin. Ha? Gap yo'q aka, siznikini ham mana shunaqa kutib olamiz, xudo xohlasa.